so'zimizni qadimgi Rim faylasufining shunday gaplari bilan boshlaymiz. O'ziga aro bermagan ayol tuzi yo'q ovqatday gapdir. Anglaganingizdek, turfa olamning hozirgi videoroligi kosmetika to'g'risidagi hayratlanarli ma'lumotlarga to'la bo'ladi. 1909-yilda Ejen Shuler Fransiyada sochlarni xavfsiz bo'yaydigan kompaniyaga asos soladi. Keyinchalik esa bu kompaniya hozirda dunyoga mashhur L'Oréal Paris nomiga ega bo'ladi. Kosmetikani reklama qilishda yulduzlardan foydalanishni dunyoda birinchi bo'lib 1910-yilda ayollar sartaroshi Elizabeth Arden va Elena Rubinstein o'ylab topgan va ilk kosmetika reklamalari mashhur yulduzlar tomonidan ommaga taqdim etilgan. Kosmetik xirurgiya yoki plastik xirurgiya dunyodagi eng ko'p va ommaviy xirurgiya hisoblanib, bu borada operatsiyalar 1999-yildan keyin dunyo bo'yicha eng ko'p qilinadigan operatsiyalar qatoriga kiradi. Birgina Amerika Qo'shma Shtatlarining o'zida har yili plastik operatsiyalardan davlatning g'aznasiga soliq sifatida 20 milliard dollar daromad kelar ekan. Braziliyada Avon kosmetika kompaniyalarining a'zolari soni e'tibor bering, qurolli kuchlardagi, ya'ni armiyadagi harbiylar sonidan ko'p ekan. Kosmetika kompaniyalari yangi mahsulot o'ylab topish uchun o'z daromadini faqat 3% ini sarf qilar ekan. Farmatsevtik kompaniyalari esa 15% daromadini yangi mahsulot yaratishga ajratar ekan. Amerikaliklar bir yilda ta'lim uchun sarflaydigan pulidan 2 marta ko'p pulni kosmetikaga sarf qilar ekan. 18-asrda amerikaliklar yosh bolalarning issiq peshobidan yuz yuvishda foydalanishgan. Bu esa yuzni parvarishlar ekan. Yaxshiyam buni boshqalar bilmaydi. Lash Lur nomli ayollar ko'ziga suradigan tush ishlab chiqaradigan kompaniya 1930-yilda sudga berilib, juda katta miqdorda jarimaga tortilgan. Sababi bu kompaniya ishlab chiqargan tushda parafenilendiamin moddasi bo'lib, o'sha paytda mahsulotdan foydalangan mijozlarning qariyb barchasining ko'zi ko'r bo'lib qolgan. Dunyoda birinchi tirnoq bo'yaydigan lak 1919-yilda ishlab chiqarilgan. Va u to'p pushti rangda bo'lgan. Birinchi ayollar lab bo'yog'i hozirgi ko'rinishdagisi 1923-yilda ilk bor sotuvga chiqarilgan. Ayollar labini bo'yash esa bundan 5000 yil oldin Mesopotamiyada boshlangan bo'lib, u yerlik ayollar qimmatbaho toshlarni yanchib, uning kukunidan lab bo'yog'i sifatida foydalanishgan. Qadimgi rimliklar lab bo'yoqlarini tabaqani ajratish uchun ham ishlatishgan. Bu davrda hatto erkaklar ham oliy tabaqadan ekanligini ko'rsatish uchun lablarini bo'yashgan. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, dunyo bo'yicha eng ko'p sotiladigan shampun bu Pantene bo'lib, u har tomonlama qulay bo'lganligi uchun ham tez sotilar ekan. Qulay so'zi cho'ntak bob ma'nosida gapirildi. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Siz uchun eng yaxshi ma'lumotlar oldinda.